Neymiş bo'ldi Fatime? Qarg'ina, jo'makdan so'ng shuncha vala ochqan bormi? Jo'makni ichib qo'yib yo ishlatmabsa. Açsam nima bo'pti? Nim bo'ladi? Bu qilg'ining isrofchilik. Muallim bizga isrofchilik qilishdan yiroq turinglar degan. Bo'lib mo'su bilan tokni isrof qilmanglar degan edi. Muallimning gaplari esimda, lekin men suvni isrof qilmadim, chunki tahorat elayotgan edim. Ya'ni kelib bu ish sen bilan munosabatsiz. Tahorat elayotgan bo'lsang, suvni isrof qilsang bo'lmaydi-da. Chunki sen isrofchilik qilsang ziyni hammamizga bo'ladi. Fatime, sen menga ish o'rgitaman demay, eng yaxshisi o'zingning ishini qilgin, bo'lamda? Bundaq deganingga qarab men senga nasihat qilishdan to'xtab qolmayman. Har qanday musulmonning xato ishini ko'rganda to'sish majburiyati bor. Tushundingmi? Men nasihatingni qabul qilmasam-chi? O'zingning ishi. Menimcha sening bu nasihating toza joyida bo'lmadi. Chunki men tahorat elayotgan edim. Tahorat olganda suv ishiltish isrofchilikka kirmaydi. Tushundingmi, Fatime? Shundaqdimi sen Alloh bergan ne'matni isrof qilsang bo'lmaydi. Bo'pti, men buni bovamga deyman. Bovam bu haqda nima deydi ekan anglab boqamiz. Mening qilganim isrofchilikmi yoki emasmi? Bovamning degani esa. Bo'ladi Ali, buvamning fikrini anglab boqayli. Subhan Rabbiyal azim. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ali, birinchidan Fatima sening xatoligingni ko'rganda seni ogohlantirib to'g'ri qilibdi. Ikkinchidan Alloh bergan ne'matlarni isrof qilmanglar degan nasihatni sen bilmaydi ekansan. Bova, men isrofchilik qilmadim, tahorat oldim. O'g'lim, ammo oz suv ishlatsang, jo'makni cho'ng ichib qo'yib, suvni bekorga eqitmasang, boshqalarni suvsiz qo'ymagan bo'lasan. Bundaqda bek yaxshi bo'ladi. Shundaq emasmi, o'g'lim? Muallim bizga Alloh bergan ne'matlardan yaxshi foydalaninglar, uni hargiz isrof qilmanglar degan. Muallim to'g'ri debdi. Bu haqda Alloh taolo Qur'oni Karimda mundoq degan. Bismillahirrohmanirrohim. İsrofxo'rlar shaytonning qarindoshlaridir. Shayton Allohning nazarida kofirdir. Payg'ambar alayhissalomning zamonida bir odam uningdan mundoq so'ragan. Ey Rasululloh, mening nurg'un mol dunyolarim, ayolim, o'g'lim, xizmatchilarim bor. Seningcha men mol dunyorimni qanday xajlasam, nimaga ishlatsam to'g'ri bo'ladi? Payg'ambar alayhissalom uningga melingning zakotini berginki, mol dunyolaring poklansin. Bundaqda sen va urug' tuqqanlaringmi poklangan bo'ladi. Peqir, muhtoj, hojatmanlarga, xulum qo'shnilarga yaxshilik qilgan bo'lasan. Xish aqrabolaringga, yo'qsullarga haqqini bergin. Hargiz isrofchilik qilmag'in degan. Payg'ambar alayhissalomning bir boy odamga qilgan tavsiyasini angladingmi? Ularga zakot berishni, peqir miskinlarga tegishlik haqqini bergandan keyin isrofchilik qilmasligini buyurgan. Bova, sen bizga shundoq yaxshi hikoyadan birini aytib berding. Bu hikoya emas, nasihat. Bu nasihat bizga Allohning ne'matlaridan isrof qilmay foydalanishimiz lozimligini bildirdi. Singlim, bu nasihating uchun Alloh sendan rozi bo'lsin. Bova, endi payg'ambar alayhissalomning hayot haqidagi voqealikning davomini so'zlab bergina. Musulmonlar Madina shahriga kelgandan keyin nimalarga duch keldi? Oxirgi bek qiziqib qelyapman. Bo'ladi bolarim. O'tgan qatim so'zlab jihodga munosabatlik oyatlar nozil bo'lgan yerga kelgan edik. Alloh taolo musulmonlarga Quraysh mushriklarga taqobil turishni buyurdi. Musulmonlar buni anglab bek xushal bo'ldi va darhol Allohning amrini bajo keltirish uchun otlandi. Qarindishim, menga Ali ibn Abu Talibning qilichini beringlar. Bu qilich islomiyatning tunji qilichi. Uni yaxshi bilib beray. Ustam, menmi o'qlan tayyorlab qo'ydim. Ey musulmonlar, ey muhojirlar, ey mo'minlar. Payg'ambarimizning urushdagi tavsiyalariga quloq solinglar. Kichik bolalarga, ayollarga, yashanganlarga qo'l tekkizmanglar. Hammanglar o'z sepinglarda turinglar. Daraxtlarni kesmanglar, dehqonlarni o'ltirmanglar. Faqatla sizlarga zulm qilgan, mol-mulkinglarni bulab ketganlar bilan urush qilinglar.
Hozir Badr qudug'i tarafga qarab menglar. Quraysh aholisi Abu Sufyanning boshchiligida Suriyaga mangan karvonga Muhammadning odamlari hujum qilmoqchi ekan. Qurol yaroqlaringlarni ilib, minonglarni qo'g'dang. Ularning soni qancha ekan? 300 atrofida. Biz 1000 askar 200 ot tayyorlaylik. Qancha to'ygisi bor ekan? 70. Biz 700 to'yga tayyorlaymiz. Eng sarxil tugidan 20si maxsus askarlarimiz uchun yemek-ishmak, may-sharab ipmansın. Nag'mi navo qiladigan sazandilarni mo billa ilib olayli. Muhammadning agash kuchlari bilan urushishni uzundan beri ko'nglimga pukib qo'ygan edim. Bu urushda cho'qim biz g'alaba qilamiz. Urush qilayli. Urushayli. Cho'qim urush qilayli. Urush qilayli. Urush. Abu Sufyan odamlari bilan Badr qudug'i tarafga borsin. Xo'p. Qurayshlar musulmonlar bilan urushish uchun Badrga qarab yo'lga chiqdi. Abu Sufyan, Qurayshlar sening ularning orqasidan yetishib olishini talab qilyapti. Makkaning mollarini xatarga tashlasam bo'lmaydi. Men Badrdan yiroq tarafga, ya'ni g'arb tarafga qarab mangman. Sen cho'qim Badr tarafga qarab mengishing kerak. Agar tezroq mangsak, Muhammad va uning tarafdorlaridan qechib qutula olamiz. Qavmining nazaridagi shon-sharafini unutib qoldingmi? Mening sharifim bu karvondagi mollarning saq salomat qutulishiga bog'liq. Shundoq, eng muhim bo'lgani bu karvonni bexatar holda Shamga balduroq avatib etish. Ey musulmonlar, yağmur yağıvatıdı. Allah'ның bereketi yağıvatıdı. Elhamdülillah. Allah Şükür. Allohdan kelgan yağmur mushriklarga afat bo'ldi. Chunki bu yağmurning yig'ishi ularning Badr qudug'iga tezroq yetib berib olishiga to'salg'u bo'ldi. Musulmonlar uchun bu yağmur pokizlik va ne'mat bo'lib qolmasdan ularning kuchini texmo ziyoda qildi. Bu voqea Qur'oni Karimda sizlarni pokizlash uchun osmondan yağmur yog'dirdi degan oyatda bayon qilingan. Peygamberimizden sordum. Ey Resulullah, biz turvatkan bu yerni köydülü mü? Bu yer Allah özlerine turuşku buyurgan karargah mı, ya ki bulmasa uruş taktikisi mi? Hazır biz ya aldığa ya keynigi mağanmay turup kaldık. Qerindishim Habbab, Peygamberimiz bununla nima deb javob berdi? Peygamberimiz körvatqınыңla uruştiki bir taktika dedi. Şunun bilen men, ey Resulullah, bu yerni karargah kısak bulmaydı. Sahabelerge eytin, sonu Bedir'den bu yerge ipgileyli. Kölçek olap suyimizni muşiyada saqlayli, suyimizni muşiyada içeyli. Bunda qilganda mushriklarga qarshi ep beriladigan urushda bir qadam ustunlikni saqlagan bo'lamiz dedim. Peygamberimiz fikrimga qo'shildimi? Shundaq, payg'ambar alayhissalom fikrimga qo'shildi va yaxshi fikr qilding, deganingda qilayli dedi. Ey Ibn Munzir, bu dono fikr bo'pti. Payg'ambarimiz sening planingga qo'shilibdi. Demak, fikr ko'z qarashlarimizni o'tirg'i qo'yishimiz kerak ekan. Bu bizga atrofimizdagilarning ko'z qarashini anglab beqish lozimligini bildirdi. Muhammad Badr quduqigacha kelib bo'pti.
Muhammed Bedir qudug'iga chiqib qopti. Mushundaq aldiran qo'lig'idan o'zini bizning quchig'imizga otdi. Aldirang'u odamlar hamisha o'zini xatarga tashlaydi. Askarlar kelib baqsin qani. Abu Sufyan Badr quduqidan yiroqlash uchun g'arbga qarab mangdi. Ha, karvanimiz bexatarkan. Meningcha endi ular bilan urushmayli. Qandoq deysizlar? Urushmayli degan nima gap o'zi? Nimishqa urushmaydi ekanmiz? Bekordan bekor chiqim tortib ketmayli deyman-a. Desam demasam o'g'ling bilan urushib qolg'ing yo'q. O'g'ling musulmon bo'lib Muhammadning sepiga qo'shilib ketdi. Uni qamchilab urush kerak. Bizga nisbatan Makka o'g'lingdan qimmatlik. Bunda xoin sening o'g'ling bo'lishga loyiq emas. O'tinib qolay, o'g'limni tilga olmanglar. Meni qo'rqinchoq desanglarmi mayli. Sizlarmi bilasizlar, oranglarda mendinmi bek qo'rqinchoqlar bor. Men rost gap qilyapman. Bu qatimqi fursatni qo'ldan berib qo'ysak, bundan keyin bundaq yaxshi urush qilish fursati qayta nisib bo'lmaydi. Obdanroq o'yinib andin qaror berayli. Qani aytinglar, bu urushga qatnashsak cho'qim g'alaba qilishimizga kim kapolatlik qila oladi? Hey ataba, men sen bilan birga emas. Sen nima deyotganingni bilamsan? Musulmonlarning soni bizdan necha hassa oz. Ahvoldan qaraganda mushriklar payg'ambarimiz bilan 100 turani urush qilishni xohlamaydi ekanda. Ular o'zlarining to'g'ri qilmayotganligini obdan bilatdi. Urush qilishga jasorati yo'q edi. Urush qilishdan qo'rqyotdi. Yana kelib Ataba ibn Rabi'a ularni urush qilmay qaytib ketishga undaydi. Payg'ambarimiz bularni bilamdi. Shundoq o'g'lim bilatdi. Payg'ambar alayhissalom agar ular Allohga itoat qilsa, to'g'ri yo'lda mangan bo'ladi degan edi. Ular musulmonlardan qo'rqib yetibdi. Shundaqmi buva? Buva, oxirichi urush qandoq boshlandi? Davomini keyinchi so'zlab beray. Uxlaydigan vaqt bo'lib qoldi. Qani endi kirib uxlanglar bolalarım. Yaxshi tush ko'ringlar.